أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم إنا نستهديك لأرشد أمرنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Bugünkü dersimiz Ehl-i Sünnet vel Cemaat akidesinin hakkında sözlemoqchi bo'lgan yanada o'qish boshlaguchilar uchun tayyorlangan darslikning 3. dersiga keldik. Biz oldi bilan bu dersimizning ilgirki mazmunlarini qisqacha bir takrorlab o'taylik. Biz ilgirki darslarda shay'larning haqiqatan amaliyotda bor narsa ekanligini va u shay'larning borligini bilish bir reallik ekanligini ve ilimning sebeplari, vasıtaları 3 ekanligini, ularning biri sağlam sezgi azaları, ikincisi bo'lsa rost xabar, üçüncüsü bo'lsa aql ekanligini. Sağlam sezgi azaları degan anglash, ko'rish, purash, tetish ve tuyush sezimlari ekanligi. Rost xabar degan xabar mutavatir ve möcüze bilen güçlendirilgen haqiqiy berhaq peygamberinin xabari ekanligi. Aql degan bo'lsa o'ylanmaslığı kaldığı kelgen aqlning ma'lumotini daruriy deb ataladiganligini, o'ylanish bilan, delil tutish bilan, delil bilan kaldığı keladigan aqlning ma'lumotini iktisabiy deb ataladiganligini ve ilhamning, yani hozirgi tilda 6. tuyg'u deb ataladigan ilhamning ko'ngilga tushgan gapning aqida bilimlarini ifodalashda yoki shar'iy hukmlarni ifodalashda hech qanday bir qatog'i ilinmaydiganligini biz so'zlab o'tgan edik ilgirki darslarda. Endi bugungi darsimizda so'zlamoqchi bo'lgan mazmun, yani mazmunning tekstini desep so'zlab o'taylik. Qala Najmuddin Abu Hafs Umar ibn Muhammad an-Nasafi rahimahullah. Najmuddin Abu Hafs Umar ibn Muhammad an-Nasafi rahimahullah deydi ki, yani bu kitaptaki Abduli. Vel alemu vel alemu bi cemi'i eczaihi muhdathun. Alem özünün cemi bülekleri bilen billa yanıdın payda kılıngandır. İz huve a'yanun ve a'rad. İz huve a'yanun ve a'rad. Çünkü alem degan maddeler ve hadiselerdir. Fel a'yanu ma lehu qiyamun bizati. Endi maddeler deganimiz o'ziga tayinib tura oladigan narsalardir. Ve huve imma murakkabun ve huvel jism. Yani u o'ziga tayinib tura oladigan narsa degan bu maddeler yoki başka bir qancha bo'lakdan tarkib topgan bo'ladi. U bir qancha bo'lakdan tarkib topgan modda bo'lsa, jism deb ataladi. Aw g'ayru murakkabin va huval jawhar. Yoki başka bo'laklardan tarkib topmagan bo'ladi. U bo'lsa javhardir. Yani başka bo'laklarga bo'linmaydigan zarracha.
Ve huvel cüz'ullezî la yetecezza. Bu cevher deganimiz hech qandaq bilekki bilinmeydigan en küçük parçası. Yani cisimnin hech qandaq bilekki bilinmeydigan en küçük parçası nima deb ataladi? Cevher deb ataladi. Vel aradu ma la yaqumu bi zatihi. Endi arad dedik-ku. Yani beşti biz deb atadik alemni cimi eczasilen deb bilib, çünkü alem degan a'yan, yani madda ve a'rad degan hadise dedik. Vel arad degan a'radning birlik şekli. A'rad degan a'radning köplik şekli. Vel aradu ma la yaqumu bi zatihi. Endi bizga moddalarni tushuntirib bo'lgandan keyin, ya'ni a'yanni tushuntirib bo'lgandan keyin endi a'radga keladi. Yani hadise degan o'ziga tayinib mavjud bo'lib turmaydigan narsadir. Ve yahdusu fil ecsami vel cevahir. Yani bu hadise degan cisimlarda ve cevherlerde, yani zerreçelerde payda bulunduğun narsadır. Kel elvani vel ekvani ve tu'umi ve ravaihi. Xuddi mesela renklerge o'xshash, vel ekvan degan holatlarga o'xshash, ve tu'um degan ta'mlarga o'xshash, ve ravaih degan puroqlarga o'xshash. Vel muhdisu lil alemi huvallahu ta'ala. Alemni payda qilguvchi bo'lsa Allah subhanahu ve ta'ala ve taqaddastur. Mana bugungi darsimizning teksti mana shu. Endi biz bu darsniki tekstini birdan nima o'tamiz? Tafsir qilib o'tamiz. Tafsir qilib, yani sharh qilib o'tamiz endi. Sharhlab o'tamiz. Musannif rahimahullah nima dedi? Vel alemu bi cemi'i ecza'i muhdes dedi. Alem o'zining cemi bo'lakları bilan muhdes dedi. Endi alem degan nima? Alem degan bu asli alametun chiqqan. Alem degan alamet degan gapni chiqar Arabcha. Uyg'urchada alamet, nishon degan gap. Yani alem degan nima desa, alem degan Allah Teala'dan başka, şu Allah Teala'nınki birlik ve barlığı dalalet qilib turadigan, Allah Teala'nın birlik ve barlığı alamet bo'lgan cimi mevcudatlar nima deb ataladi? Alem deb ataladi. Uni kelidin işletilişte, lügat işletilişte mesela alemul ecsam, alemul a'rad, alemul nebat, alemul hayvan, alemul insan. Mesela muhinde işletilir mesela. Yani cisimler dünyası, hadiseler dünyası, üsümlükler dünyası, hayvanatlar dünyası, insanlar dünyası, ciller dünyası hep her bir türlü, çok bir tür. Mesela insan desek çok bir tür, ciller desek çok bir tür. Mesela hayvanatlar desek çok bir tür, uçar kuşlar desek çok bir tür. Her bir türünü, çok bir türünü ölçüge alan bir dünyanı bir alem deb ataydı Arapçada. Uyg'urchada dünya deb ataymiz. Lekin umumi şekilde etqanda shu deganda Allah Teala'dan başka cimi mevcudat, cimi mahlukatның hammasi deb ataladi, alem deb ataladi. Bundan alem degan gapni shaqiliq, bundan Allah Teala chiqib ketadi. Allah Teala'nın başında dedikmi? Allah Teala'nın sıfatları chiqib ketadi. Nima ish Allah Teala'nın sıfatları chiqib ketadi deganda, çünkü Allah Teala'nın sıfatları nima emas? Allah Teala'nınki zat emas, Allah Teala'nın zatı emas. Degan, mesela Allah Teala'nınki isim sıfatları Allah Teala'nın zatı emas, lekin Allah Teala'nın g'ilmi emas. Allah Teala'nın zatı emas, Allah Teala'nın g'ilmi emas degan gap, Allah Teala'nın isim sıfatları Allah Teala'dan acayip ketmeydi. Allah Teala'nın Halik degan sıfatı mesela, yaratquchi degan sıfatı öz aldığı bir Allah Teala acayip, öz aldığı bir müstakil bir şey emas. Veya ki Allah Teala'nın özü, yani öz Halik deb qo'ysak, yani yaratquchi Halik deb qo'ysak, Allah degan gapni birga qatmasak mavsufni, yine
bo'lmaydi. Chuqum bu ikkisini arvat qilmaydi yani. El haliku huvallah. Yaratqını Allah'tır degan. Yani şu iki gapni birlikte birini arvatmaymiz. Demek yani bunu Allah alem degan gapni Allah Taala ve Allah Taala'nın sıfatlarini vaqtida chiqib ketadi. Endi bi cemii eczaihi dedi. Bi cemii eczaihi. Munda alem yuqorqi sıfat munda alem. Üzünün cemi bilekler bilendigini yani osmonlar, osmondagi barliq nima planetlar, osmon jismlaridagi barliq planetlar. Masalan, ay shari, quyosh turkumidagi quyosh sistemasidagi barliq planetlar ve cemi kainatdagi cemi planetlar hammasi ve ziminlar, zimindagi tog' tosh, dal-daraxt, deniz, derya, bağı bostan, çöl bayavan, hamma şey ile, barlık hayvanatları, insanları, her şey ile bilen, billa qetib hech qanchalik qolmay, nimadir muhdathun. Hammasi muhdath, yani muhdath degan gap, yani yo'qlikdan barliqqa chiqarilgandir. Yo'qlikdan barliqqa chiqarilgandir. Yani nima degan gap? Yani ilgari yok idi. An tuyuqtusatın birden payda kılındı. İlgari yok idi. Allah Teala xalqan vaqtda hammasi payda kılındı. Yani bar kılındı degan ma'noda. Endi Musannif rahimahullah bu alemning nimaga yangidan payda qilingan, yo'qdan bar qilinganligining dalilini so'zlamoqchi bo'lib deydiki İz huve a'yanun ve a'rad. İz huve a'yanun ve a'rad. Yani çünkü neymiş ki siz alemlerini payda kılıngan deysiz. Felsefeçilerdek, dinsizlerdek, komünistlerdek alem degan burnu tatib banasi, dünyada kainat degan burnu tatib banasi o. Demeysiz demiş hadise. Çünkü huve o alem degan a'yan yani aynının cemisi yani nimeden maddeler ve a'rad hadislerden terkip tapkan. Endi a'yan degan nima? A'yan degan madde, a'rad degan nima hadisler. Şeyi alem eğer üzgü tayinip tutsa bu ne muta madde otu. Eğer üzgü tayinip mevcut olup duramasa ne muta hadis otu. Endi biz üzgü tayinip turuş dengepni bir yerde Musannif rahimahullah fel a'yanu ma lehu qiyamun bi zatihi deb tushunib o'tdi. Madde degan nima? Madde degan üzüge tayinip turgan narsa dedi. Xo'sh, endi bu üzüge tayinip turuş. Üzüge tayinip turuş. Ne degan gap? Üzüge tayinip turuş degan gap. Madde deganni üzüge tayinip turdi deb tushunadi bu. Bu nima degan gap? Buni xato tushunib qolmaslik lozim. Üzüge tayinip turuş degan gap üzüge kichik foydalab qolgan. Bir kim yaratmasın pedal qilgan degan gap emas bu. Üzüge tayinib turish degan gap xuddi masalan bu nima degan gap deganda üzüge tayinib turish deganlik yani har qanday modda ma'lum bir bo'shliq doirini egallab turadi. Ma'lum bir bo'shliq doirani, bu bo'shliq doira kenglik, uzunluk ve igizlik, kenglik, uzunluk ve igizlik yani bir atası çoğunluk deb 3 xil miqdor bilan ifodalanayotgan ma'lum bir bo'shliqni egallab turadi. Har qanday bir nima, har qanday bir modda. Yani şu bo'shliqni o'z oldiga mustaqil egallab turgan narsani deb ataydi. A'yan, ayn yani modda deb ataydi. Modda deb ataydi.
Endi hadise degan bir dal bunun aksiçe. Hadise degan dal bunun aksiçe. Hadise degan ma'lum bir bo'shliqni o'z oldiga mustaqil egallab turolmaydi. Balki ma'lum bir bo'shliqni o'z oldiga mustaqil egallab turgan moddada yuz berdi hadise degan. Shu moddaga ergishib, shu moddaga tavavolab shu bo'shliqda o'tirdi. Biz misal alsak bir tamni misal alaylik. Bir tam ha. Tamdan birisi modda. Bu tamni silgan, tamning siri tamga yupishib, tamga yepishib, tamga chapib turoladi. O'z oldiga rangdan birisi o'z oldiga bir narsa moddadan biriga erishmay turib, nimani borligini ifodalayolmaydi. Nima demoqchiman bu seni Ibrahimning maqsad dedik. Endi bizga buni tushunib bo'lgandan keyin Musannif rahimahullah yadiki fel a'yanu ma lehu qiyamun bizati dedi. Madde degan o'ziga tayinib mavjud bo'lib turgan, ya'ni ma'lum bir bo'shliqni o'z oldiga mustaqil egallab turgan narsa. Deb mishadiki ma deganni deb tarjima qilib desa, ya'ni borligi mumkin bo'lgan, borligi va yoki yo'qligi mumkin bo'lgan narsa deb mishadiki ma'ni shuni tarjima qilamiz. Asli kalimatu ma degan so'z asli usul fiqh qoidasidan nima deb tushuntiriladi? Am, ya'ni her bir şeyini şu öz dairesideki atkan her bir şeyini ölçü atı deb tushuntirdi. Endi şeyle 3 xilga 5'te biz şeylerin barlığı muhakkak, berhak, iniq, aydın gap dedik-mi? Şeyler 3'e bölünüdü. Biri vacibel vücud, yani biri mumkinel vücud, yani biri mustahilel vücud, yani barlığı vacip bo'lgan, bo'lmaydigan. Yine birisi barlığıma mümkün, bo'lmasligi mümkün. Bo'lsimi butqan, bo'lmasimi butqan. Üçüncüsü bo'lishi mümkün emas degan narsa. Endi barlığı vacip bo'lgan, yani bo'lmaydigan narsa degan, bo'lmaydigan şey bo'lsa Allah subhanahu va taolo taqaddas. Allah taolo bo'lmasa bo'lmaydi. Bo'lishi kerak. Lekin bo'lsimi butqan, bo'lmasimi butqan narsadan qolsa Allah taoloning boshqa barliq maxluqlar. Maxluqlar bo'lsimi butu, bo'lmasimi butu. Yani o maxluqlar bo'lmasimi Allah taolo bulaverdi. O maxluq bo'lsimi Allah taolo bulaverdi. O maxluq bo'lmasimi Allah taoloning hech qanday bir narsasi eshib qolmaydi. O maxluq bo'lsimi Allah taoloning hech qanday bir narsasi kamlab qolmaydi. Anladın? Endi bo'lishi mumkin bo'lmagan narsa degan Allah taoloning shirki bo'lishi mumkin emas. Allah taoloning shirki bo'lishi mumkin emas. Bu tafsilotlarni keyin so'zlab o'tamiz. Endi xo'sh. Demek biz mishada ayan deganni, yani mumkinel vücud, ayan deganni mumkinel vücud deb sharh qilamiz. Nimishqa? Chunki ayan deganni biz olamninki bir qismini qildik. Olamning bir bo'ligi. Olamning bir bo'ligi bo'lsa, olam degan Alloh taoladan boshqa dedik. Alloh taoladan boshqa degandan demak ha, bu mumkinel vücud, ya'ni bo'lsimi butqan, bo'lmasimi butqan şeylarniki ichidagi ma'lum bir bo'shliqni o'z oldiga mustaqil egallab turgan narsa modda deb ataladi ekan. Endi Musannif rahimahulloh va huwa imma murakkabun va huval jismu va huwa imma murakkabun va huval jism. Endi u olam nima? U a'yan deganimiz endi modda dedik-a? Modda deganimiz yoki boshqa bo'laklardan tarkib topgan bo'ladi. Boshqa bo'laklardan tarkib topgan bo'ladi va huval jismu. Boshqa bo'laklardan tarkib topgan moddani deb ataladi, jism deb ataladi. Jism deb ataladi. Endi buni degan gap. Ya'ni biz deb turayotgan bu modda ya boshqa bo'laklardan tarkib topadi. Masalan, en azda 2 parçadan, en azda 2 bilekten. 2 bilekten qancha yuqorilab ketsa mayli. En tuvanda 2 parçadan tarkib topgan bo'ladi. Yani ba'zilarniki ko'z qarashida en tuvanda 3 bilekten parça, en bo'lmaganda 3 parçadan tarkib topgan narsa jism deb ataladi deganlar bor. Nimishqa? Biz bo'shliq doirasini va yuqorida bo'shliq doirasini boşluk dairesi qanday ifodalanadi desa bu amaliyotda bir narsa emas. Lekin aqlimizda o'ylab topalaymiz. Ya'ni bu narsaning egizdagi, kengligi, uzunligi orqali ifodalanadigan 3 taraf mushadagi 3 bo'lim hosil bo'lsin uchun en azda
3 parça oluş gerek. 3 taraf aslı buluş için en az da 3 parça oluş gerek degandim ba. Lekin en az da 2 narsa bolsa, 2 narsa terkib tapkan, 2 narsani tashkil topgan har qanday bir narsa nima ataladi? Jism deb ataladi. O narsa nima ataladi? Jism deb ataladi. Aw ghayru murakkabin ve huvel cevheru. Yoki nimalar? Moddalar ya boshqa bilaklardan en az 2 bilak undan yuqori qancha bo'lsa mayli tashkil topgan bo'ladi, tarkib topgan bo'ladi. Bu jism deb ataladi yoki hech qanday bir narsadan nima tarkib topmagan, hech qanday narsadan tashkil topmagan, o'z oldiga yolg'iz bir narsa bo'ladi. Va huval javhar. Bu javhar deb ataladi. Uyg'urchada nima? Zarracha, elektron, yani yadro, atom, yani elektron deb ataladi hozirgi zamonda. Bo'lmasa zarracha, yani endi bu javhar degan nima desa, javhar degan qanday narsa desa, va huval juz'ul ladzi la yatajazza. Javhar deganimiz hech qanday bo'lakka bo'linmaydigan bir parcha. Bo'linmaydigan moddaning bir parchasi nima? Moddaning bir bo'lagi hech qanday bo'lakka bo'linmaydigan, parchalanmaydigan moddaning bir parchasi deb ataladi. Javhar deb ataladi. Yani bu nima jihati xohi ameliyat nuqtasini berib qandima bo'linmaydigan, xiyol nuqtasini berib aytgandima bo'linmaydigan, aql nuqtasini berib aytgandima boshqa bo'laklarga bo'linmaydigan moddaning bir qismini, bir bo'lakini nima deb ataymiz? Eng kichik bir nuqtasini, eng kichik bir zarrachasini javhar deb ataydi arabchada. Uyg'urchada zarracha deymiz, elektron deymiz. Yani başka hech qanday bir bo'lakka bo'linmaydigan eng kichik shaylarning eng kichik parchasini nima ataladi? Arabchada javhar deydi. Endi Abdurrahimahullah bizga nimani tushuntirib qo'ygan bo'ldi? Ayonni tushuntirib qo'ygan bo'ldi. Ayn, ya'ni moddani tushuntirib qo'ygan bo'ldi. Modda degan, ya'ni o'z oldiga mustaqil bir bo'shliqni egallab turgan narsadir. U ya boshqa shaylardan, eng ozda 2 shaydan tarkib topgan murakkab bo'ladi. U jism deb ataladi yoki boshqa shaylardan tarkib topmagan yolg'iz eng kichik bir shaylarning, moddalarning eng kichik parchasi bo'ladi. Başlamaydı. Bu bolsa javhar deb ataladi. Deb bizga moddalarni tushuntirib qo'ygandan keyin endi aradni tushuntirib o'tadi. Vel aradu ma la yaqumu bi zatih. Arad deganimiz, ya'ni hodisa deb ma'noqo. Yani hodisa deganimiz o'z oldiga mustaqil mavjud bo'lib turmaydigan narsadir. Yani bunda deganlikmi? Biz shunday o'tgayna. Modda degan o'z oldiga Üzlü cihat qilgan gap emas, xato shuni qilmoqman. Ya'ni bo'shliq doirasida o'z oldiga mustaqil bir o'rinni egallab tura olmaydigan narsaning gap arad degan. Modda bo'lsa o'z oldiga mustaqil bir o'rinni egallab tura oladi degan gap. Arad degan o'z oldiga mustaqil bo'shliq doirasini egallab tura olmaydigan narsa, balki yüzüge taynıp durmaydı, belki yüzünün g'ayriga, yani moddaga taynıp turup ondan ifodalanadigan narsa nima deb ataladi? Arad deb ataladi. Arabchada, Uyg'urchada hodisa deb qo'yamiz. Bu qanday bo'ladi? Masalan, bu ya ma'lum bo'shliq doirasida bir moddadan birisi bo'shliq doirasini egallab turgan bo'lsa, shu modda bilan shu moddaga yepishib, shu moddaga taynib, shu bo'shliq doirasida namoyon bo'ldi hodisa degan. Yoki yeni bir tushundirish xuddi sifatlang'ichiga xos bo'lgandek arad aynga xos bo'ldi. Hodisa moddaga xos bo'ldi. Masalan, oq mashina desak, oq mashina, mashin degan sifatlang'ichi, oq desak oqma, oq degan sifat shu oq mashinaga xos. Bu ikkisi xosma. Xuddi shuningdek gapimda.
Yani hadise maddeleri şunda has buldu. Ama Abdurrahim Mevla bizge düşündürüp ve yahdusu fil ecsami vel cevahiri. Bu ne mi diyen? Arad diyen, yani hadise diyen ne mi de? Cisimlarda ve cevherlerde, yani cisimlarda ve zerrecilerde ne mi kılıdı? Yüz bildi. Cisimlarda ve zerrecilerde yüz bildi deydi. Hem de bir yerdeki Musa İbrahim Allah'ın cisimlarda zerrecilerde yüz bildi dediğini şu aradının hükmü. Arasındaki yekûni yani. Yani hadise diyen üzüge tayinip mevcut bulup turamaydigan narsadır. Çoğun başkaları tayinip mevcut bulup durdu. Mevcut bulundu dedik. Anda oğandikin bu cisimlerde ve cevherlerde yüz bulundu. Nerede mevcut olursa cisimlerde, cevherlerde yüz bulundu diyen bu. Ya ki bunun yeni bir manası mi de? Bu bir yerdeki yahdusu diyen bu şu beşteki aradaki tarifatının tuluklaması oldu mesela. Arad yani hadise diyen üzüge tayinip mevcut bulup turamaydigan ve cisimlerde ve cevherlerde yüz bildiğin narsadır. Bunda ben kancadı bu çağda Allah Teala'nın sıfatları çıkıp bunda niye? Allah Teala'nın sıfatları Allah Teala'nın kelimesi yüz belgelemez. Allah Teala'nın zatı da yüz belgelemez. Allah Teala'nın sıfatları. Allah Teala bir narsini alemini yaratıp da bu halıkta batırgamaz. Allah Teala ezelden kadın tatıp halık. Allah Teala bir şeyini kılıç küçü yetip kadir de batırgamaz. Allah Teala ezelden tatıp kadir. Lakin cisimler maddeler onu hoşmaydı. Maddeler hemmesini mi kıgan? Peyda boğan. Maddelerin hemmesi hadiselerin hemmesi maddelerde yüz bergen maddelerde peyda boğan. Yani peyda boğan nesile. Yani peyda boğan nesile doğru. Hem de Musa İbrahim Allah deydu. Kel elvani vel ekvani ve tu'umi ve ravaih. Hem bizge aradını tötxil nesile ifadəlep bədi Musa İbrahim Allah. Arad diğimiz, hadise diğimiz maddelerde, cisimlerde ve zerrecilerde yüz bildiğin, peyda bulduğun arad yani hadise diğimiz nemelerge okşaş bu hadise? Kel elvan, renklerge okşaş vel ekvan, haletlerge okşaş ve tuğum diyen temlerge okşaş ve ravaih, furaklarga okşaş. Furaklarga okşadı. Hem de kel elvan dedi Musa. Kel elvan. Renk diyen gap kanda payda buldu maddelerde. Dese mesela yine hesap kalaydık tam ne? Tam diyen yüzü bir madde ha. Tam diyen ak sırlığınıdır ya ki sarık sırlığınıdır. Her xil renklarda sırlığınıdır. Bu tamdaki bu sırlanan rengin yüzü nime? Tamga yüz bergen bir hadise. Tamga yüz bergen hadise tamda peyda boğan bir hadise hesaplanırdı. Bir hadise hesaplanırdı. Ama biz renk üstü bitip kaldık. Şunun bir azlık üstü toxtulup bitip giteyli. Renk asasi renkle bazı ulemalar ak kara degen. Barlık renkle ak karını teşkil tabidu degen. Lakin köpsallık ulemalar yani kızıl, ak, kara, kızıl, yeşil, sarı dep gözetken. Yani şu renklerden başka renkler, şu renklerin arlaştırışı arkalık başka renkler barlıkta kilidi degen. Lakin hazır zamanda tədqiqatlı aşkar buluşunca asasi renklerini bunun müdevatıdır. Kızıl, kök, sarı. Kızıl, kök, sarı. Muşu renklerini birisi məlum nispette arlaştırış arkalık kalan renklerinin hemmesi aşkar buludu. Hemmesi barlık kilidi dep tədqiqatlarda şunu gözetken. Ekvan haletler dedik. Haletler degen bir şeylerin özara birlikip yığılışı, şeylerin parçalanıp bölünüşü, şeylerin hareketlenişi, şeylerin
harakatsiz, turg'un bo'lishi qatorliqlar holat. Holat degan ma'no. Akvan degan holat degan ma'no. Masalan, şeylarni birlikishi tog' dedikmi? Tog' deganni Alloh taolo bir qancha şeylardan biriktirib yaratgan masalan. Tog' degan tuproq, tosh masalan. Tosh, oltin, kumush, temir, tuz, har xil kan boyliqlari. Aslında bir muncha xil nimalardan, bir muncha javharlardan, bir muncha har xil zarrachalardan, har xil tuproq donchilaridan biriktirib bir tog' hosil qilgan, tog' yaratgan Alloh taolo masalan. Alloh taolo tabiiyki yo'qdan bor qilishga Alloh taolo qodir. Yo'qdan bor qilishga Alloh taolo qodir. Lekin Alloh taolo insonni tuproqdan yaratdi masalan. Alloh taolo insonni tuproqdan yaratdi. Alloh taolo qanday xolisini yaratdi. Anladın? İsa Aleyhisselam'ın dadası yarattı. Allah Teala halisa hiç nimesiz yarattı. Halisa halıgan nesini yarattı. Xuddi shunday Allah Teala tağ şeylerini mayında zerreçilerden, her xil zerreçilerden Allah Teala biriktirdi. Bu şu birikken halet nima? Kevun deb ataladi. Birikken halet. Ve şeylerin bölünüş, parçalanışı mesela. Mesela biz tağını kalap tağını üysamız deb yıkıp yoki oltin kalaymiz, qo'shtish kalaymiz deb qalasak, shuniki parchalanishning uzumi bir holat mesela. Parchalanishning uzumi bir holat. Endi şeylarning harakatlanishi masalan, quyosh oylarning har kuni minib cho'gilab turishi, yer sharining harakatlanib turishi, bütün koinotning harakatlanib turishi, eng oddiysi inson bizning harakatlanib turishimiz, minib turishimiz, hatto eng oddiy kichik bir chumilining minib harakatlanib turishi. Ve sukun degan turalg'uluq degan gap, tog'lar turg'un bo'lishi degan, tog'larning shuk turishi. Masalan, bu hammasi nima? Akvan. Bu hammasi hodisalarning qatoriga kirdi. Hammasi hodisalarning qatoriga kirdi. Endi ve tu'um tamlar dedik. Tamlar degan bu hodisaning qatoriga kirdi masalan. Tam qanday hodisaning qatoriga kirdi masalan? Tam degan gap o'z oldiga bir paydo bo'lgan narsa emas. Tam degan gap tamoqqa tayinib yitqan tamoqqa yemeklikka tayinib turib, onun o'zini namoyon qiladi. Biz bir achchiq degan bir tamni biz bilmoqchi bo'lsak, cho'qim achchiq bir narsa, achchiq bir modda ketadi. Shu tamni bizga bildirish uchun achchiq bir moddaga muhtoj bu nima? Tamdan iborat bu hodisa. Tamlar ulamada 9 xil bo'lgan. Tamlar 9 xil deb masalan. Bir açık dem, açık çüçük dem. İkincisi katlık açık dem. Üçüncüsü tuzluk dem. Dördüncüsü kırtak dem. Beşincisi çüçümet dem. Altıncısı kırık dem. Yedincisi tatlık dem. Sekizincisi yağlık dem. Dokuzuncusu bimesel dem. Bu şu temlerini ayrılaştırış arkalık sanab boğulmamaydigan hozirgi dunyoga kelgan har xil tamlar nima maydonga keladi. Endi Musa İbrahimova var ravaih deb qo'ydi. Ravaih puroqlar deb qo'ydi. Puroqlar degan adasiz puroqning turlari, xushpuroq, xushbo'y puroq, sessiz puroq, badbo'y puroq, gul puroq, nurg'ulg'an puroqlar bor. Buni sanab bo'g'olmaydi. Hammanglarga ma'lumdir. Bu ishlarning hammasi maqsad nima xulos kalam? Hammasi şu nima deb hodisa deb ataladi. Bu ishlarning hammasi nimaga muhtoj? Moddaga muhtoj. Moddaga tayinib turib namoyon bo'la oladi. Moddaga tayinmay o'z oldiga namoyon bo'la olmaydi bu ishlar. Hammasi. Binasining puruqi hargiz bu ucheksiz puruq paydo qilmaydi. Cho'qim bir moddadan chiqadi puroq degan. Cho'qim bir modda bo'lish kerak puroq chiqish uchun. Tam bo'lish uchun bir modda bo'lish kerak. Holatlar bo'lish uchun bir modda bo'lish kerak. Ranglar bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Cho'qim bir modda bo'lish kerak. Endi bizga so'zlab o'tgan gapimiz qisqacha xulosalab o'taylik. Olamning modda va hodisa ekanligi muqarrarlashgan bo'lsa, biz hozir muqarrarlashgan bo'lsa, moddalarning jism va zarrachalardan tashkil topganligi muqarrarlashgan bo'lsa, biz deymizki
hammasi olam ya'ni o'zining jami'i a'zolari bilaklar bilan qo'shib nimadir bu yangidan paydo bo'lgandir, yo'qlikdan bor bo'lgandir deymiz. Anladın? Biz beşte tunuştup ötük. Endi hozir biz xulosalab buniki yangidan paydo bo'lganligini dalilni qisqacha so'zlab o'tamiz. Mingdan bir dalil bu deganimiz mingdan bir dalil chunki bu bir yangidan o'qish boshlaganlar uchun bir tayyorlangan dars bo'lganligi uchun pek cho'nqilib kelsak bo'lmaydi. Mingdan bir dalil bu. Ya'ni endi moddalarniki yangidan paydo bo'lgan degan gap nima degan gap desa, buning dalilingiz nima? Nimish qanday deysiz desa, moddalarning yangidan paydo bo'lganligini ba'zilarini o'z ko'zimizdan ko'ra olamiz. Nima? Moddalar debdimi? Hodisalar. Hodisalarni tushunib bu a'roz dedik-ku. Hodisalarniki yangidan paydo bo'lgan askarlikni o'z ko'zimizdan ko'ra olamiz. Masalan, turg'un narsalar harakatga o'tsa. Turg'un narsalar, masalan, bugun olam uchuq. To'satdillah chaqmoq chiqib ketdi. To'satdillah yomg'ir yog'ib ketdi. Bu hammasi harakat. Turg'unlik holatdan harakatga o'tdi. Bu paydo bo'lganligi. Yangi paydo bo'lgan holat, yangi paydo bo'ldi hammanglar bilasizlar. Va shuni aksi shundoq yana. Qattiq yomg'ir yog'ib ketdilikday, yomg'ir to'xtab qoldi, harakatni to'xtab qoldi. Chaqmoq chiqib ketdi, chaqmoq to'xtab qoldi. Guldirmami do'ranglab ketdi, guldirmami to'xtab qoldi. Harakatni to'xtadi. Bu bir paydo bo'lgan bir holat. Öz küzüme koyarayız bunu aklı adam koyaraydı. Bir gün şunda yürük oldu, gün kiştiveydi, alam karanlık kaldı. Bunun bir halet payda oldu, bir halet diye bir halet payda oldu. Gece tulan ay çıkkanda alam ap idi, aydın idi. Tulan ay çıkmay, gecenin ayının ahırı kaptı, ay küçük yaptı, alam tüm tel karanlık kaldı, karanlık kaldı. Bana bu şunun hemmesi, nima özgürlüş bir haletin bir halet özgürlüş. Demek bir halettin bir halet gibi. Yangidan bir halet paydo bo'ldiğin gibi. Bunu biz öz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Biz bunun qalablan bu hodisalar, bu hammasi nima hodisa. Bu hodisalarimiz yangidan paydo bo'lgan narsa ekan. Bu qadim tatbiq narsa emas ekan. Bu hodisalarning ba'zisini biz bunday kallamiz ishiltish orqali dalil, ya'ni dalil orqali bilalaymiz. Masalan, yo'qlikniki bir narsani paydo bo'lishi. Bugun bu narsa, bugun bu odam ulab qilib yo'q bo'ldi. Bugün banasının birisi yo'qolib ketdi. Bugün ba dayaqdan birisi qurib qoldi. Bugün ba araldan birisi yo'qolib ketdi dunyodan. Budal bunu aksimi ya mesela. Bana yo'qlarsiz bir foydalab qoldi. Yo'qlardan birisi tug'ilib dunyoga keldi. Taqdan birisi likida araldan birisi foydalab qoldi dengiz yuzida. Dayaqdan birisi yo'qdan unib chiqdi mesela. Demek bu narsalarning hammasi dalil orqali biz bu demek bu hammasi paydo bo'layotgan narsa ekan. Paydo hodisa ekan. Ya yo'q bo'lgan ya bor ekan. Hodisa ekan. Bu hammasi qadim narsalar emas ekan. Agar qadim bo'lgan bo'lsa, bu yo'q bo'lmaydi. Yangidan paydo bo'lmaydi. Bir xil holatda turibdi, o'zgarmaydi. Demek hodisalarning hammasi yangidan paydo bo'lgan narsa ekan. Degan mishan chiqdi. Endi yani moddalarniki paydo bo'lgan narsa, moddalar paydo bo'lgan, yangidan paydo bo'lgan narsa degan bu nima ish qilmoqda deysiz? Buni dalilingiz nima desa? Moddalarning yangidan paydo bo'lishi. Chunki modda degan yuqorida biz aytgan hodisalarni nima? Xoli olmaydi. Modda hodisani xoli olmaydi. Modda hammasi hodisalar bilan bo'ldi. Modda degani ya rang o'tu, ya furuq o'tu, ya tam o'tu, ya harakat o'tu, ya turg'un holat o'tu, ya harakat o'tu mesela. Shu bir hodisalardan biridan nima bo'lmaydi, xoli olmaydi modda degan. Hadislardan xoli olmaydigan har qanday şey nima? Umu hodisa o'tu. Umu paydo bo'lgan, yangidan paydo bo'lgan narsa o'tu. Hadislardan xoli bo'lmaydigan har qanday şey ajnasning üzümü nima? Yangidan paydo bo'lgan narsa o'tu. Endi nima ish qilmoqda deysiz desa, bu tushundiring desa. Chunki, masalan, biz birinchi nima dedik aytdan? Birinchi yana moddalarning hodisa bo'lishligi dalil nima desa? Chunki moddalar degan hodisalardan xoli olmaydi dedik-a. Nima ish hodisadan xoli olmaydi? Chunki
maddeler en az da bir madde dedik mesela maddeler degen ya rengi otu, ya fırık otu, ya temi otu. Hiç kimisi olmasa madde degenin hiç mesela zerreçeler diyelim de zerreçeler. Çok madde cisimler degen o mesela onunki rengi var, temi var. Hem de bir sebep zerreçelerini gözümüzde görmemiz bazen en küçük zerreçelerini. Anladın. Gözden kögül olmadan rengi yok, fırık yok. Dese aç közden kögül olmadan en küçük zerrecenin nimesi var. Hareketi var, hareketlenir. Ya ki turgun haleti turdu, ya ki hareketlenir. Benim muşun adın hali olmaydı. Birisinin hareketlenişi ya ki turgun haleti turuşunun üzü hadise. Aşının hali olmaydı geldik. İkinci, aynı da hadiseden hali olmayan nereden hemiz hadisi dedik ya. Demiş kanda değilsiz dese. Çünkü hadiseden hali olmaydigan narsa degan agar azaldan tatib bo'lgan bo'lsa, qadimdan tatib bo'lgan bo'lsa, shu hadisning shu moddada yuz bergan hodisami azaldan tatib bo'lish kerak bo'lib qoldi chog'da. Azaldan tatib bo'lish kerak bo'lib qoldi. Lekin bu gap Yusuf qarama-qarshi gap. Ikki qarama-qarshi narsa hargiz bir yer kelmaydi. Biz moddani nima desak, qadim tatib narsa desak, moddada yuz bergan hodisalar yanında payda olan narsa. Yüz belki hadisen gibi yanında payda olan narsa desek. O kanda otur çağda. Kadimde tat payda olan narsaga, kadim tat ban narsaga, yanıdan payda olan narsa. Tabii onlardan birli, kadim tat birli buluş gerek. Lakin bu yanıdan payda oldu. Bu gelmeydi, akıllı sıkmaydı bu. Demek bu maddelerin hepsi yanıdan payda olan narsa. Çok bir yere gelsin otur. Ya yanıdan payda olan narsa kadim yere bası otur. Ya maddeler yanıdan payda olan narsa kelsin otur. Demek maddeler degan mu yanıdan paydo bo'lgan narsa ekan. Degan. Demak bu bizniki hozir men deganim shu olamniki muhdas yanıdan paydo bo'lganligining bir dalili. Bir dalili. Endi xo'sh. Biz olamning yanıdan paydo qilinganligini, olamning qadim emasligini falsafachilar, dinsizlar degandek, otizmchilar degandek qadim tot banasi, tabiat degan qadim tot banasi degan bu xato ko'z qarashni og'dirib tashlab, olamning yangidan paydo qilinganligini isbotladik. Endi bundan shu ma'lum bo'ldiki, har qanday yangidan paydo qilingan narsaning bir paydo qilg'uchi bo'lishi kerak. Bir cho'l bayovonda iz, bir hayvonotning yo insonlarning izi bo'lsa, biz bundan bu yerda bir şey mingibdi deganni bilamiz. Bir isil katta oliy imoratlarni ko'rsak, bu yerda bir nima bu intayin usta bir binokor, usta bu uyni sapdi, imoratni sapdi, bino qilibdi deganni bilamiz. Biz kim tepamiz bilamiz tabii ki buni. Biz intayin güzel nefs naqshlarni, güzel aytilgan narsalarni ko'rsak, darhol intayin usta bir binokor, usta ko'z oldimizga keladi. Besh kim tepamiz ama tabiilam keladi. Demak, mushuncha olam jimi azzali bilan qo'shib, bu olamni tabiiyki bir paydo qiluvchi, yo'qlikdan bor qiluvchi va bu bor qiluvchi nima qanday buni butunlay o'xshamaydigan. Bu paydo qilgan bu narsalarga qat'iy o'xshamaydigan. Chunki o'xshab qolsa bu ya ayn modda bo'lib qoldi, ya hodis bo'lib qoldi. Moddaga o'xshamaydigan, hodisga o'xshamaydigan. Ondan o'zi yangidan paydo bo'lgan emas, balki qadimdan tortib bir paydo qiluvchi bor deb Musannif rahimahulloh nima deydi? Vel muhdisu lil alami huvallohu taala. Olamni paydo qiluvchi bo'lsa Allah tabaraka ve taaladır. Deb Musannif rahimahullah mana şu 3 dersde şeylerin barlığını ispatlashdan başlap şu başlığanca başlap bizge en ahirdeki maksidi yani bu alemni paydo qiluvchi Allah'tır. Yani Allah Teala'nın ba ekanligini bizga isbotlamoqchi ve Allah Teala'nın bütün alemni yaratuvchi, paydo qiluvchi, yo'qlikdan barliqqa keltiruvchi ekanligini bizga isbotlamoqchi edi maqsadi. Bizga isbotladi. Nima ish qildi? Bir o'quvchilar shuni so'rashi mumkin. Nima uchun
Bunda da oturmuşsun bizge Allah Teala barlığını sözlep bitip kesi bu bu bizge delil sözlep bitmişsin bu dese akide ilminiki asaslık maksidi okuğucular. Sabahdaşlar. Asas maksidi nima deganda dinga ishonmaydigan kofirlarni dinga da'vat qilib akirish. Chunki dinning asosiy maqsadi shu. Dinning asosiy maqsadi mana musulmon bo'lib bo'lgandan keyin nima qilish? Musulmon bo'lib bo'lgandan keyin bizniki boshqa insonlarni dinga da'vat qilish. Bir odam bekimni dinga da'vat qilish uchun masalan Alloh taolo Qur'oni Karimda munda dedi desek dinsiz kofirdan birisi Qur'oni Karimga ishonmaydi. Hadis şerifga ishonmaydi. Uni dastlabda qoyil qilish uchun aqliy dalillar bilan uni qoyil qilish kerak. Aqliy dalillar bilan. Chunki aql degan Alloh taolo hamma inson o'xshash yaratyapti-ma. Dinga ishonmagan odamning aqli bor. Shu aqli orqali aqlingizni ishiltib beqing deb, shu dalillarni bayon qilish orqali uni dinga da'vat qilib aytgan gap. Anladın? Endi mulhid dinsizdan biz qilib, ha Xudoyni ko'rgan bilmikan. Ha nada bekan ukan bukan deb o'tirsa, ayni odamlarga biz Qur'ondan, hadisdan dalil kelsak, u aqmaydi. Uni unutmaydi biz men ishonmayman deb turibdi. Uning aqliy dalil kelishimiz kerak. Shu musannif rahimahulloh aqliy dalillar orqali tadrijiy axir Alloh taolaning bor ekanligini isbotladi. Agarda mu'min musulmonga nisbatan bu aqliy dalilni bilmasmi, uni iman bo'laverdi. Chunki u haqiqiy Alloh taolaning borligi degan kunda qo'yishdek haqiqat. Lekin kofirlarga nisbatan shu dalilni o'rganib, mu'min musulmon shularni da'vat qilishda va o'zining aqidasini mustahkam saqlab turishda, andin u kofirga Qur'onning, hadisning qadriga yetmaydigan, bilmaydigan kofirlarga u Qur'oni Karimni, u hadislarni xalab uni sunib, uni keyin uni masxir qildirib, uni ishongizmay qilib o'g'cha desab aqliy gapni desha qilib uni qoyil qilib, ham qoyil bo'lgandan uni keyin Qur'onning shariatning hukmlarini deb bersa, bu nihoyat yaxshi ish. Masalan, tabiiyki Qur'onning oyatlari bilan da'vat qilish eng yaxshi, Qur'onning oyatlari degan eng yaxshi da'vat qildi kofirlarni islomga. Lekin ishong'unmagan chaqda aqliy dalillarmi? Masalan, İbrahim alayhisalom Qur'oni Karimda masalan İbrahim alayhisalom nima degan? İbrahim alayhisalom Namrudni nimaga da'vat qildi? Dinga da'vat qildi. Sen olamlarning parvardigoriga iymon etgin, butga ibodat qilma, yoki men Xudo degan nima davoni qilma degan vaqtida meniki Rabbim o'ltiraliydi, meni Rabbim tirgizaliydi deb İbrahim alayhisalom shu dalilni, shar'iy dalilni qo'ygan chig'isda o Namrud derhal zindondan ikki odamni chiqarib, birini o'ltiribdi, birini qo'mbiryapti dedi. Men mani o'ltirdim, mani tirildirdim. Unda o'ltirayotgan odam Xudoyim bo'ladi, men Xudoyman nazbillah. Andan men shuni qildim dedi. İbrahim alayhisalom shu hamon aqliy dalilga o'tdi. Aqliy dalil shu vaqtida. Andan aqliy dalilga o'tiblam nima dedi? Andag'la olsa, mening Rabbim kunni har kuni mashriqdan, sharqdan chiqib g'arbga o'tirg'izdi. Sen kunni g'arbdan chiqargin. Sen kunni g'arbdan chiqarib baq dedi. Fabuhitalladi kafar. Shun bu kofir og'ziga gap kelmay, og'ziga tosh tiqilib, tosh tuproq tiqilib, hujjatdan mag'lub bo'lib, ashi gap qilolmay qoldi, tili tutilib qoldi. Hayron, asdan qitib qoldi deydi. Andan İbrahim alayhisalom qo'llangan bu aqliy qoidani. Shuning uchun biz misha to'xtayli, darsimiz uzrab ketdi. Musannif rahimahullohniki shu darsning ichida bizga tilishib bildirmoqchi bo'lgan maqsadi shudir. Va axiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin va sallallohu ta'ala va sallam ala